aziz ommaviy axborot vositalari xodimlari, yurtimiz jonkuyarlari. Mana bugun butun respublikamizda juda ham katta bayram. Sizlarni kasb bayramlaringiz. Oliy Majlis Yuqori palatasini rahbari sifatida men bemalol aytishim mumkin, vijdonim oldida ham juda ham anaqa toza qilib ayta olamanki, sizlarni berayotgan materiallaringiz, hamma berayotgan tahlillaringiz bizning ishimizga asos bo'lyapti. Shuning uchun mana shu o'rinda men aytmoqchimanki, sizlar berayotgan tahlillar bu iqtisodiy soha bo'ladimi yoki ijtimoiy soha bo'ladimi? Ayniqsa mana shu yoshlarimiz, xotin-qizlar yo'nalishlarida, ayniqsa hokimiyat bilan banklar o'rtasidagi muloqotlar yoki hokimiyat bilan xalq o'rtasidagi munosabatlar, mana shularda hammasini biz nima deydi, asosni, ya'ni mavzuni sizlarning chiqishlaringizdan olamiz. Mana shu biz jurnalistlarimiz haqqoniy, obyektiv deymiz, informatsiyani, axborotni xalqimizga yetkazishda hech qachon charchashmasin. Biz sizlarni juda ham hurmat qilamiz, qadrlaymiz. Shuning uchun men birinchidan hammanglarni kasb bayramingizlar bilan tabriklayman. Butun senatorlar nomidan, Oliy Majlis butun yuqori palatasi nomidan, ijro apparati nomidan tabriklayman. Sizlarga birinchi navbatda sog'lik, salomatlik tilayman. Oilalaringizda albatta tinchlik, xotirjamlik, dasturxoningiz har doim to'kin, ota-onalaringiz, turmush o'rtoqlaringiz, farzandlaringiz hammasi sog'-salomat va baxtiyor bo'lishsinki, siz uyingizdan tinch bo'lib, yuragingiz xotirjam bo'lib, mana shu ijodiy ishlaringizda hech qachon charchamasdan yangiliklar kiritavering. Qalamingiz har doim mana shunday o'tkir bo'lsin. Hech qachon ortga ketish bo'lmasin. Biz har doim sizlar bilan hamkorlik qilishga tayyormiz. Mana shu